26-27 yilgi futbol mavsumi boshlanish arafasida va yangi mavsum oldidan savollar juda ko'p. O'tgan mavsumdagi voqealar hamda yozda sodir bo'lgan o'zgarishlarga qarab esa ayrim narsalarni hozirdanoq taxmin qilish mumkin. Shu sabab bugun 2026-27 yilgi mavsumda sodir bo'lish ehtimoli juda yuqori bo'lgan 7 ta voqeani ko'rib chiqamiz va birinchisi Barselona muxlislariga unchalik yoqmasligi mumkin. Kylian Mbappe nihoyat Ispaniyada sovrin yutishi mumkin. Bu mavsum Kylian Mbappe Real Madrid bilan nihoyat Ispaniyadagi ilk sovrinini qo'lga kiritadi degan taxmin bor. Qaysi kubok? Buni aytish qiyin. Bu Ispaniya kubogi yoki Super kubogi bo'lishi mumkin. Balki Mbappe uchun bundan ham kattaroq sovrin La Liga chempionligi nasib qilar. Bunga asosiy sabab Jose Mourinho. Portugaliyalik mutaxassis g'alaba qozonishni yaxshi biladi. Uning qo'liga hozirgi Realdagidek kuchli tarkib berilsa, natija talab qilishi tabiiy. To'g'ri, Mbappe Madridda UEFA Super kubogi va qit'alar aro kubokni qo'lga kiritgan, ammo Realdagi 2 yil ichida hali Ispaniyaning ichki turnirlaridan birortasini yuta olmadi. 2026-27 yilgi mavsumda esa bu seriya nihoyasiga yetishi mumkin, ammo Mbappe bilan bog'liq bundan ham katta masala bor. Oltin to'p kimga berilmasin, katta mojaro chiqadi. Hozirgi vaziyatga qaraganda 2026-yilgi oltin to'p uchun kurashda Lamine Yamal, Harry Kane, Rodri va Kylian Mbappe asosiy nomzodlar sifatida ko'rilmoqda. Usmon Dembele, Erling Haaland va Lionel Messining ham imkoniyati bor, ammo ular asosiy favoritlar qatorida emas. Muammo shundaki, bu yil mutlaq favorit yo'q. Shuning uchun sovrinni kim olsa ham bahs boshlanishi deyarli aniq. Agar Mbappe yutsa, jamoaviy katta sovrinsiz qanday qilib oltin to'p oldi degan savol paydo bo'ladi. Agar Lamine Yamal yutsa, tanqidchilar Barselonaning Chempionlar Ligasi chorak finalida chiqib ketgani va Yamalning jahon chempionatida kutilgan darajada yorqin bo'lmaganini eslatadi. Rodrining asosiy muammosi esa jarohat. U klub mavsumining deyarli katta qismini o'tkazib yubordi. Harry Kane katta individual statistika ko'rsatgan bo'lsa-da, eng nufuzli sovrinlarni qo'lga kirita olmadi. Bundan tashqari, u na Angliyaning jahon chempionatidagi eng yaxshi futbolchisi, na Bundesliganing eng yaxshi o'yinchisi bo'ldi. Dembele chempionatning katta qismini o'tkazib yubordi. Chempionlar Ligasi va jahon chempionatida ham o'z jamoasining mutlaq eng yaxshi futbolchisi bo'la olmadi. Haaland esa ichki turnirlardan tashqarida katta sovrin yutmadi. Yana bu yil kimga qarasangiz, uning oltin to'pni olishiga qarshi ishlatish mumkin bo'lgan kamida bitta jiddiy dalil bor. Shuning uchun 2026-yilgi oltin to'p g'olibi kim bo'lishidan qat'iy nazar futbol olamida katta bahs boshlanishiga tayyor turing. Messi esa umuman Yevropada o'ynamaydi. Demak, 2026-yilgi oltin to'p kimga nasib qilishidan qat'iy nazar g'olibga qarshi kuchli dalillar topiladi. Shu sabab bu yilgi natija futbol olamida katta bahs va noroziliklarga sabab bo'lishi deyarli aniq. Ammo yangi mavsumda mojaro faqat oltin to'p atrofida bo'lmaydi. Yevropaning kamida bitta top klubida murabbiy va futbolchilar o'rtasida katta mojaro chiqadi. Bu yoz Yevropaning bir qator yirik klublari murabbiyini almashtirdi, ammo ularning barchasida yangi loyiha muvaffaqiyatli chiqishi juda qiyin. Ayrim jamoalarda esa muammolarning dastlabki alomatlari hozirdanoq ko'rina boshladi. Masalan, Liverpoolda mavsum oldi uchrashuvlardan birida Curtis Jones, Dominik Szoboszlai va Kostas Tsimikas bilan maydonning o'zida tortishib qoldi. Hozircha bu oddiy hissiyotdek ko'rinishi mumkin, ammo vaziyat nazorat qilinmasa, kichik kelishmovchilik katta mojaroga aylanishi hech gap emas. Xabi Alonsoning Chelsea'dagi faoliyati ham ideal boshlanmadi. Mavsum oldi o'yinlaridayoq ayrim muxlislar sabrsizlik ko'rsata boshladi. Alonso esa o'z futbol falsafasidan osonlikcha voz kechadigan murabbiy emas. Ammo aynan shu o'jarligi Real Madridda ayrim futbolchilar bilan jiddiy kelishmovchiliklarga olib kelgan edi. Enzo Maresca ham avvalgi ish joyida vaziyatni o'zi murakkablashtirib yuborgan murabbiylardan. Endi esa Manchester City'da ham bosim hozirdanoq boshlandi. Jamoa Angliya Super kubogida Arsenalga 0-3 hisobida yutqazdi. Katta transferlardan keyin ham natija kelmasa, Maresca va futbolchilar o'rtasidagi vaziyat tezda keskinlashishi mumkin. Roberto De Zerbi esa kuchli xarakteri va noodatiy uslublari bilan tanilgan. Endi u katta klubda, katta yulduzlar bilan ishlaydi. Demak, ziddiyat chiqishi uchun sabablar yetarli va albatta Mourinho. Jose g'olib murabbiy, ammo uning faoliyati shuni ham ko'rsatadiki, kiyinish xonasida futbolchilar bilan keskin ziddiyatlarga borish unga begona emas. Buning ustiga Mourinhoning Realga qaytishini madridlik muxlislarning hammasi ham birdek qo'llab-quvvatlamadi. Faqat Yevropaning bir nechta top klubida uchqunlar allaqachon bor. Ulardan hech bo'lmaganda bittasi bu mavsum katta yong'inga aylansa ajablanmaymiz. Hatto bu deyarli muqarrardek ko'rinmoqda.
Muhammad Saloh katta intervyu beradi va Liverpuldagi voqealarni ochib tashlaydi. Muhammad Saloh va Arne Slot o'rtasidagi mojaro hali yakunlangandek ko'rinmayapti. Leedsga qarshi o'yindan keyin misrlik yulduz noroziligini yashirmagan. Mavsum yakunida esa Liverpulga boshqa qaytishni istamasligini ochiq aytgandi. Endi esa vaziyat yanada qiziq tus oldi. Saloh Liverpulni tark etdi, ammo ko'pchilik kutganidek Saudiya Arabistoniga emas, Trabzonsporga yo'l oldi. Demak, u katta futboldan butunlay chetga chiqqani yo'q. Turkiyada chempionlik uchun kurashadi va Yevropa ligasida ham maydonga tushadi. Buning ustiga Arne Slot ham endi Liverpulda emas. Ya'ni Salohning klubdagi so'nggi yillari haqida ochiq gapirishiga to'sqinlik qiladigan omillar tobora kamaymoqda. Shu sabab bu mavsumda misrlikdan katta va shov-shuvli intervyu chiqsa, ajablanmang, chunki uning gaplaridan kelib chiqib Liverpuldagi mojaroning biz bilmagan tomonlari hali ko'pdek ko'rinadi. Bu hatto Cristiano Ronaldoning Erik ten Hag bilan mojarodan keyin Piers Morganga bergan mashhur intervyusiga o'xshab ketishi mumkin. Saloh bir kuni mikrofon qarshisiga o'tirib, Liverpulda aslida nimalar bo'lganini ochib tashlasa, bu mavsumning eng katta shov-shuvlaridan biriga aylanishi mumkin. Top klublar Chempionlar Ligasi uchun ichki chempionatdagi yulduzlarini ko'proq asraydi. Bu mavsum Yevropa futbolida qiziq tendensiyani ko'rishimiz mumkin. Ayrim grandlar Chempionlar Ligasining hal qiluvchi bosqichlariga maksimal tayyor bo'lish uchun ichki chempionat o'yinlarida yetakchi futbolchilarga ko'proq dam bera boshlaydi. Buning eng yaxshi namunasi PSG. Parijliklar ketma-ket 2 mavsum shu yo'ldan bordi va yakunda bu strategiya ularga eng katta natijani berdi. Endi boshqa grandlar ham PSJning muvaffaqiyatli formulasini takrorlashga urinishi mumkin. Masalan, Barselona ketma-ket 2 mavsum La Ligani yutdi, ammo kelasi yil klubning so'nggi Chempionlar Ligasi g'alabasiga 12 yil to'ladi. Shu sabab yangi mavsumda asosiy maqsad aynan Yevropa taxtini qaytarib olish bo'lishi mumkin. Bu esa Yamal va boshqa yetakchilarga La Liganing ayrim uchrashuvlarida dam berilishini anglatadi. Balki Barselonaning hujum chizig'ini yangi futbolchilar bilan kuchaytirgani ham tarkibni rotatsiya qilish imkoniyatini oshirish uchundir. Arsenal esa 20 yildan ortiq davom etgan kurashdan keyin nihoyat Premier Ligani yutdi. Endi londonliklarning navbatdagi ulkan maqsadi klub tarixida hali biror marta qo'lga kiritilmagan Chempionlar Ligasi kubogi bo'lishi mumkin. Manchester City, Liverpool yoki Tottenham ham chempionlik poygasida imkoniyatlari pasaysa, bor kuchini Yevropaga tashlashi mumkin. Real Madrid uchun esa bu yangilik emas. Madridliklar ilgari ham mavsumning hal qiluvchi qismida Chempionlar Ligasini ustuvor maqsadga aylantirgan. Atletico ham o'tgan mavsum shu yo'l bilan yarim finalgacha yetib bordi. Bavariya esa Bundesligadagi ustunligidan foydalanib yetakchilarini Yevropa uchun asrash imkoniyatiga ega. Qisqasi, Yevropa grandlari PSJning Chempionlar Ligasida ketma-ket 3-marta g'olib bo'lishini shunchaki tomosha qilib turmoqchi emas. Shu sabab bu mavsum bir nechta top klub PSJni aynan uning o'z usuli bilan yengishga urinishi mumkin. Angliyada Thomas Tuchel o'rniga Eddie Howe talab qilinadi. O'zgarishlar faqat klub futbolida emas, terma jamoalarda ham kuzatilishi mumkin. Eddie Howe Newcastle-ni tark etganidan so'ng Angliya matbuotida uning nomi terma jamoa bilan tobora ko'proq bog'lanishi kutilmoqda. Chunki Angliyada xorijlik murabbiyning terma jamoani boshqarish g'oyasi avvaldan ham hammaga birdek yoqmagan. Thomas Tuchel esa Jahon chempionati yarim finalida Argentinaga qarshi yuz bergan muvaffaqiyatsizlikdan keyin qolgan ishonchining ham katta qismini yo'qotdi. Endi esa bozorda tajribali va eng muhimi angliyalik murabbiy Eddie Howe bor. Shuning uchun yangi mavsum davomida ingliz matbuoti va muxlislar orasida Tuchel ketsin, Eddie Howe kelsin degan chaqiriqlar kuchaysa, bunga ajablanmaslik kerak. Ayniqsa Angliya terma jamoasining dastlabki natijalari kutilganidek chiqmasa, bosim juda tez oshishi mumkin va nihoyat ro'yxatdagi so'nggi voqea qoldi. El Clasico yana qaynash nuqtasiga chiqadi. Agar o'tgan mavsumdagi El Clasicolar keskin bo'ldi deb o'ylagan bo'lsangiz, bu mavsumga tayyor turing, chunki endi qarama-qarshilik yanada kuchayishi mumkin. Buning birinchi sababi ikki jamoa ham yozda yanada kuchaydi. Real Madrid Mourinho uchun transfer bozorida katta mablag' sarfladi. Yan Diomande, Marco Kurella va Denzel Dumfries uchun jami 200 million yevro to'landi. Bernardo Silva va Ibrahima Kanate esa erkin agent sifatida jamoaga qo'shildi. Mbappe, Vinicius va Bellingham allaqachon borligini hisobga olsak, Madridda yana dahshatli tarkib shakllandi. Barselona esa hujum chizig'ini yanada chuqurlashtirib, yangi hujumchilar bilan tarkibdagi raqobatni oshirdi. Buning ustiga Lamine Yamal boshchiligidagi bir qator futbolchilar jahon chempionligini qo'lga kiritib qaytdi. Demak, kataloniyaliklarda nafaqat sifat,
balki o'ziga bo'lgan ishonch ham yanada oshgan. Va bu yerda yana bir muhim omil bor: xarakterlar to'qnashuvi. Lamin Yamalning provokatsion gaplariga Vinicius Junior yoki Antonio Rudiger kabi futbolchilar keskin javob qaytarsa, mojaro ijtimoiy tarmoqlardan maydonning o'ziga ko'chishi hech gap emas. Buning ustiga Realda Jose Mourinho bor. Jose esa kichkina uchqundan qanday qilib katta olov chiqarishni juda yaxshi biladi. Shuning uchun bu mavsumdagi El Clasico faqat Real Barcelona emas. Bu Yamal va Vinicius, yangi yulduzlar, jahon chempionlari va albatta Mourinho faktori to'qnashuvi bo'lishi mumkin. Agar bu ikki jamoa La Liga, Ispaniya Kubogi va Super Kubokda ham sovrin uchun yuzma-yuz kelsa, Messi va Ronaldo davridagidek El Clasico shov-shuvi qaytishi mumkin. Bu esa shunchaki futbol emas, haqiqiy kino bo'ladi. Xo'sh, siz bu taxminlarga qo'shilasizmi? 2026-27-yilgi mavsumda yana qanday voqea albatta sodir bo'ladi deb o'ylaysiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like bosib kanalimizga obuna bo'ling. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham yoqib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha